assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari saqich tarkibiga e'tibor bering saqichga shirin tan berishda faqatgina shakar qo'shilmaydi uning o'rniga ba'zida aspartam sorbit izomalt ksilit kabi nomi esda qolishi qiyin bo'lgan moddalar ham qo'shiladi ko'pchilikka notanish bu moddalar qaysidir darajada salomatlikka zarar keltiradi masalan aspartam o'zida asparagin kislotasini saqlaydi bu kislota esa zaharlovchi modda hisoblanadi yaxshiyamki bu modda saqichga juda kam miqdorda qo'shiladi ammo saqichni ha deb chaynayverish asparagindan zaharlanishga olib kelishi mumkin qolaversa asparagin kislotasi o'ng va chap miya yarim sharlarida moddalar almashinuvining buzilishiga sabab bo'ladi bu esa insonning atrofda bo'lib o'tayotgan voqea hodisalarni anglab to'g'ri xulosa chiqarishdek qobiliyatiga putur yetkazadi janubiy afrika olimlari aspartam moddasi insonda alsgeymer kasalligi rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkinligini aniqlashdi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling layke bosing va komentariya qoldiring